hozir biz siz bilan kislotali muhitda oksidlanish qaytarilish reaksiyasini tenglashni ko'rib chiqamiz mana bu reaksiyaga e'tibor qarataylik avvalo har bir atomning oksidlanish darajasini aniqlab olamiz bizda kislorod o'ziga odatiy bo'lgan ikki minus oksidlanish darajaga ega bo'ladi yettit kislorod o'n to'rt minusni bersa ana endi biz oksidlanish darajalari yig'indisini molekula zaryadiga tenglashtirish uchun ikkita xromga o'n ikki plyus oksidlanish daraja berishimiz kerak albatta bu holatda har bir xrom atomi 6+ oksidlanish darajasiga ega bo'ladi xlorid anioniga e'tibor qaratadigan bo'lsak uning zaryadi bir ga teng va uning oksidlanish darajasi ham o'z o'zidan bir ga teng bo'ladi endi esa xrom 3+ kationiga qaraymiz va unda ham xuddi shu holat uning ham oksidlanish darajasi zaryadiga teng hisoblanadi chunki u ion modda va boshqa atomlar bilan bog'lanmagan xlor molekulasi esa oddiy modda hisoblanganligi uchun oksidlanish darajasi 0 ga teng endi esa biz oksidlanish darajasi o'zgarayotgan atomlarga e'tibor qaratamiz ulardan bittasi bu xrom atomi hisoblanadi uning oksidlanish darajasi 6+ dan 3+ ga o'zgarmoqda ya'ni u o'ziga 3 ta elektron qabul qilmoqda elektron qabul qilish jarayoni bizda esingizda bo'lsa qaytarilish hisoblanar edi va biz buni belgilab qo'yamiz xrom bu atomdan mana bu holatga o'tayotganda qaytarilyapti qisqartirilgan holatda yozib qo'yaman qaytarilmoqda endi esa xlor atomlariga e'tibor qaratamiz xlor bir minus oksidlanish darajadan nol oksidlanish darajaga o'tmoqda demak u o'zidan elektron quyib yuboryapti bundan kelib chiqadiki xlor bizda oksidlanmoqda xlor uchun oksidlanish reaksiyasi ketmoqda ekan va biz buni ham belgilab qo'yamiz qisqartirilgan holatda oksidlanmoqda endi esa yo'riqnomi bo'yicha harakatlanamiz demak birinchi qadamimiz bizda yarim reaksiyalarni yozish albatta buning uchun bizga yana biroz joy kerak bo'ladi yarim reaksiyalarni pastdan yozib olamiz avvalo xlor atomiga e'tibor qarataylik ya'ni xlorid anionidan xlor molekulasi hosil bo'lmoqda xlor anyon holatdan xlor molekulasi ya'ni oddiy modda holatiga o'tmoqda ikkinchi yarim reaksiyamiz esa xromga bog'liq demak u dixromat anyonidan ya'ni xrom 2 o 7 2- minusdan xrom uch plyusga o'tmoqda mana bunday holatda e albatta birinchi jarayonimiz boya aytib o'tganimizdek bizda oksidlanish jarayoni oksidlanish yozib qo'yamiz oksidlanish ikkinchi jarayon esa bizda qaytarilish jarayoni qaytarilish qaytarilish endi esa birinchi shartni bo'lganimizdan so'ng ikkinchi shartga o'tamiz va ikkinchi shartda biz kislorod va vodoroddan boshqa atomlarning sonini tenglashtirishimiz kerak birinchi yarim reaksiyamizda xlor chap tarafda bittani tashkil etmoqda o'ng tarafda esa ikkitani tashkil etmoqda demak biz birinchi yarim reaksiyamizning chap tarafiga 2 sonini qo'yib qo'yishimiz kerak va xlor atomlari tenglashadi ikkinchi yarim reaksiyamizda esa chap tarafda ikkita xrom atomi mavjud o'ng tarafda bitta xrom atomi mavjud ekan o'z o'zidan biz o'ng tarafga 2 sonini qo'yishimizga to'g'ri keladi va bizning yarim reaksiyalarimizdagi kislorod va vodoroddan tashqari bo'lgan elementlar soni teng bo'ldi o'z Uz o'zidan biz uchinchi shartga o'tamiz ya'ni suv molekulasini qo'shib biz kislorod atomlarini tenglashtirishimiz kerak birinchi holatda bizda faqat xlor va xlor mavjud ya'ni o'ng tarafda ham chap tarafda ham kislorod atomlari mavjud emas shuning uchun biz birinchi yarim reaksiyamizga suv molekulasini qo'shmaymiz ikkinchi yarim reaksiyamizda chap tarafda yettita kislorod bor o'ng tarafda esa kislorod mavjud emas demak biz o'ng tarafga yettita molekula suvni qo'shib qo'yamiz yetti molekula suv su. va buning natijasida ko'rib turganingizdek kislorodlar tenglashdi to'rtinchi shartga o'tamiz to'rtinchi shart bizda h plyus qo'shgan holatda vodorod atomlarini tenglashtirishimiz kerak yana bir bor birinchi yarim reaksiyamizda ya'ni oksidlanish yarim reaksiyasida bizda vodorodlar yo'q ikkinchi yarim reaksiyamizga e'tibor qaratadigan bo'lsak mana bu suv molekulasini qo'shishimiz hisobiga o'ng tarafda o'n to'rtta vodorod atomi mavjud bo'ldi chap tarafda esa vodorod atomlari umuman yo'q kelinglar bu qiymatni tenglashtirish uchun biz chap tarafga o'n to'rtta vodorod kationini qo'shib qo'yamiz demak qo'shamiz o'n to'rtta vodorod kationini o'n to'rtta va buning natijasida vodorodlar soni ham tenglashdi demak biz to'rtinchi shartni yakunladik ana endi beshinchi shartga e'tibor qaratamiz beshinchi shartda biz elektron qo'shgan holatda zaryadlarni tenglashtirishimiz kerak buning uchun kelinglar avvalo har bir yarim reaksiyadagi o'ng va chap tarafdagi zaryadlarni hisoblab olaylik birinchi yarim reaksiyamizda chap tarafda ikkita xlorid anioni mavjudligi sababli umumiy holatda zaryadlarimiz minus ikkiga teng ya'ni minus birdan ikkitasi minus ikkiga teng albatta bu oksidlanish darajasi emas zaryadlar eslab qolamiz bu haqiqiy ion zaryadlari hisoblanadi ikkinchi tarafda xlor molekulasi bu neytral molekula hisoblanadi ya'ni unda umuman zaryad yo'q demak nolga teng ana endi biz faqatgina elektron qo'sha olamiz elektron esa bizda manfiy zaryadlangan zarracha hisoblanadi xo'sh -2 ni 0 ga tenglashtirish uchun yoki 0 ni -2 ga tenglashtirish uchun manfiy zaryadlangan zarrachadan qanday foydalanishimiz mumkin biz agar -2 ikkili tarafga elektron qo'shsak uning qiymati yana ham ortib boradi ya'ni son qiymati absolyut qiymati ortib boradi ya'ni minus uch minus to'rt minus besh bo'lib ketadi agar biz nol tarafga elektron qo'shsak minus bir va ikkinchi elektrondan so'ng minus ikki qiymatga erishishimiz mumkin va shuning uchun ham biz o'ng tarafga ikkita elektronni qo'shib qo'yamiz qo'shamiz ikkita elektron umuman olganda reaksiyaga qarab ham buni bilsak bo'lar edi oksidlanish reaksiyasi ketayotganda har doim elektron o'ng tarafga qo'shiladi chunki atom o'zidan elektronni qo'yib yuboradi endi esa ikkinchi yarim reaksiyamizga e'tibor qaratamiz bu holatda chap tarafda o'n to'rt plyus zaryadni vodorod kationlari bermoqda bundan tashqari ikki minus zaryadni xrom ikki o yetti anyoni bermoqda va natijada bizda plyus o'n ikki zaryad paydo bo'lyapti ayna chap tarafda o'ng tarafda esa ikkita uch plyus kation mavjud shuning uchun umumiy zaryad plyus oltini tashkil etyapti va biz o'n ikki plyusni plus oltiga aylantirish uchun oltita elektron qo'shib berishimiz kerak aynan elektronni chap tarafga qo'shamiz chunki agar biz o'ng tarafga qo'shsak mana bu olti plyus yana besh plyus to'rt plyus uch plyus tarafga harakatlanadi biz esa o'n ikki plyusni oltiga qarab yurg'izishimiz kerak va shuning uchun chap tarafga oltita elektron qo'shib beramiz umuman olganda bu holatda ham reaksiyaning nomiga qarab turib masalan reaksiya qaytarilish reaksiyasiligini bilgan holatda elektronlarni to'g'ridan to'g'ri chap tarafga qo'shish mumkin chunki atom qaytarilayotganda o'ziga elektron qabul qiladi o'zidan elektron chiqarib yubormaydi demak ikkita yarim reaksiyamiz uchun beshinchi shartni ham yakunladik ana endi oltinchi shartga o'tamiz oltinchi shartda elektronlar sonini teng qilib yarim reaksiyalarni qo'shishimiz kerak avvalo elektronlar sonini teng qilib olaylik mana bu holatda biz yarim reaksiyalarni to'g'ridan to'g'ri qo'shib yubora olmaymiz chunki aynan mana bu oltita elektron oksidlanish reaksiyasidan hosil bo'layotgan elektronlar hisobiga kelyapti demak biz bitta ikkinchi yarim reaksiyamizni amalga oshirishimiz uchun uchta birinchi yarim reaksiyamizdan foydalanishimiz kerak o'z Uz o'zidan biz mana bu yarim reaksiyamizni ya'ni birinchi yarim reaksiyamizni umumiy holatda uchga ko'paytirib yozib olamiz ya'ni elektronlar sonini oltitaga tenglashtiramiz kelinglar shu holatda ikkala yarim reaksiyani boshqatdan yozib olaylik demak birinchi yarim reaksiyamiz bizda 3 ko'paytirilgan 2 6, demak 6 ta xlor anyoni ya'ni xlorid anioni undan hosil bo'lyapti 3 ko'paytirilgan 1 3 ta xlor molekulasi va qo'shilgan 6 ta elektron 3 ko'paytirilgan 2, demak 6 ta elektron ikkinchi yarim reaksiyamizga o'tamiz ikkinchi yarim reaksiya holatida oltita elektron mavjud edi va bundan tashqari o'n to'rtta h plyus ya'ni vodorod kationi qo'shamiz bitta dixromat anyioni ya'ni xrom ikki o yetti ikki minus va hosil bo'ladi bizda xrom uch plyusdan ikkita va yettita suv molekulasi yettita suv molekulasi xo'sh bizda elektronlar soni teng bo'ldi 6 ta elektronga 6 ta elektron ana endi biz shu ikkita yarim reaksiyani qo'shib yuboramiz va qo'shilgan holatda yozib olamiz buning uchun avvalo yuqoridagi reaksiyamizning chap tarafi va pastki reaksiyamizning chap tarafidagi qo'shiluvchilarni qo'shib chiqamiz buning natijasida bizda 6 ta xlorid anioni qo'shilgan 6 ta elektron qo'shilgan 14 ta vodorod kationi va qo'shilgan bitta dixromat anioni dixromat anioni o'ng tarafda esa aynan mana bu qo'shiluvchilarni bir biriga qo'shib chiqishimiz kerak ikkinchi qismni xo'sh bunda biz avvalo 3 ta xlor molekulasini yozamiz qo'shilgan 6 ta elektron qo'shilgan ikkita xrom uch kationi va qo'shilgan yettita suv molekulasi shu holatda bizning reaksiyamiz to'liq ko'rinishni egallamoqda ammo hali hamon bizning reaksiyamizda elektronlar mavjud va bu elektronlarni biz qisqartirib tashlashimiz kerak chunki ular ikkala tarafda ham oltitadan ularni biz olib tashlaymiz va shundan so'ng bizning reaksiyamiz to'liqligicha tenglashgan holatga kelgan bo'lishi kerak kelinglar uni bir marta yana yozib ko'ramiz oltita xlor minus qo'shilgan o'n to'rtta h plyus qo'shilgan xrom ikki o yetti ikki minus va hosil bo'lyapti uchta xlor molekulasi va ikkita xrom uch kationi va yettita suv mana bu bizda oxirgi natija bo'lishi kerak va kelinglar buni biz o'zimizga alohida ajratib yozib olamiz va har doim oksidlanish qaytarilish reaksiyasini tenglab bo'lganingizdan so'ng shu reaksiyadagi hamma atomlar sonini va zaryadlar sonini tengligini tekshirib oling masalan bizning holatda umumiy xlor atomlar soni hisoblab ko'raylik oltitani chap tarafni tashkil etsa o'ng tarafda ham uch ko'paytirilgan ikki oltitani tashkil etmoqda vodorod atomlari chap tarafda o'n to'rtta o'ng tarafda ham yetti ko'paytirilgan ikki o'n to'rttani tashkil etyapti xrom esa mana bu yerda ikkita bo'lsa o'ng tarafda ham ikkita kislorod chap taraf yettita o'ng tarafda ham bir ko'paytirilgan yetti yettita demak biz atomlar sonini to'g'ri tenglabmiz ana endi zaryadlar sonini hisoblab ko'ramiz chap taraf uchun zaryadlar sonini hisoblaydigan bo'lsak olti ko'paytirilgan bir minus minus olti qo'shilgan o'n to'rt ko'paytirilgan plyus demak o'n to'rt plyus va yana ikki minusni olib tashlashimiz kerak natija sifatida esa o'n to'rtdan sakkizni ayirsak plyus olti qiymat hosil bo'lmoqda o'ng tarafda esa faqat xrom kationi ion hisoblanadi va ikkita xrom kationida plus olti zaryad mavjud ko'rinib turibdiki bizda o'ng taraf va chap tarafning zaryadlari teng chiqmoqda va biz oksidlanish qaytarilish reaksiyasini to'g'ri tenglabmiz